YouTube tomoshabinlari va Backblogs kanalining hurmatli obunachilari. Sizlar bilan Backblogs kanalim orqali ko'rishib turganimdan bahoyatda xursandman. Yana men o'sha Backblogs kanal admini Bektemir Xursanov. Bugungi video darsligimizni boshladik. Ya'ni bugungi video darsligimiz videomizning bosh qismidan ma'lumki, ya'ni ko'p blogerlar va telefonda video montaj qilishni o'rganayotgan hurmatli obunachilarimiz uchun juda zarur bo'ladi deb hisoblayman. Ya'ni intro yasash qanday yasaladi va telefonda intro yasash qanday bo'ladi. Shu haqda bugungi video darsligimiz haqida men sizlarga aytib bermoqchiman. Ko'pchiliklaringiz intro haqida hali tushunchaga ega bo'lmagansizlar, shuning uchun men intro haqida tushuncha bermoqchiman. Ya'ni intro bu nima? Biror bir videoyingizni yoki biror bir video tayyorlamoqchi bo'lsak, uning bosh qismi yoki boshida yoki o'rtasida yoki oxirida qo'yiladigan qisqa metrajli klip hisoblanadi. Ya'ni o'shani bosh qismidagi klip videoning nima haqidaligi va uyingizni reklama desak ham bo'ladi. O'shani intro orqali o'zingizni reklama qilishingiz va kanalingizni yaxshi kreativ videosiga imkon yaratib beradi. Ya'ni bugungi darsligimiz intro yasash. Ya'ni qanday programma orqali siz telefonda chiroyli, kreativ va effektiv intro yasashni o'rganasiz. Ya'ni uchun bizga telefonda Play Market dasturi kerak bo'ladi va Play Marketdan ushbu dasturni skachat qilib olamiz va ushbu dasturni men sizlarga tushuntirib beraman. Ya'ni ushbu dasturga kirib olamiz va Play Marketdan skachat qilamiz. Obunachilar ushbu dasturimizga kirib olganimizdan keyin biz tekst kiritishimiz kerak bo'ladi. O'zimizga qanaqa intro yasamoqchi bo'lsak, o'shanaqa biron bir tekst kiritamiz. Misol uchun men kanalimning nomi Backblogs kanalini kiritdim va ushbunga animatsiya qo'yib chiqaman. Bu yerda 10 dan ziyod animatsiyalar bor va siz o'zingizga kerakli bo'lgan animatsiyani tanlab olishingiz mumkin bo'ladi. Bu yerda stil, fon, color, fonts va boshqa turdagi introga kerakli bo'lgan funksiyalar bor va siz bu dasturga image ham qo'yishingiz mumkin bo'ladi. Va bu dasturga siz tekstni kiritganingizda o'zi tekstingizga mos bo'lgan muzik tanlaydi yoki o'zingiz kerakli biron bir muzik tanlab olishingiz zarur bo'ladi. Ya'ni biz tekst kiritganimizda o'zimizga kerakli bo'lgan muzikani tanlab olishimiz kerak bo'ladi. Intromizga kerakli bo'lgan muzikani o'zimiz tanlab olamiz yoki o'zimizning telefon xotiramizdagi muzikalarimizni ham olib qo'yishimiz mumkin bo'ladi. Men buni nomini o'zgartirmoqchiman. Backblogs emas, o'z ismim Bektemirni qo'yib animatsion bir tekst intro yaratmoqchiman. Ya'ni ismimni yozib bo'lganimdan keyin bunga kerakli razmerdagi shriftni tanlab olaman va chiroyli effekt berilishi uchun va orqa fon sifatida fonlarimiz ham bor bu dasturda. O'zingizga kerakli bo'lgan fonlarni tanlab olishingiz mumkin bo'ladi. Muziklarimizdan 50 dan ziyod muzikalarimiz bor bu dasturda. Siz o'zingizga kerakli bo'lgan muzikani tanlab olishingiz va o'zingizning telefon xotirangizdagi muzikalarni ham qo'yishingiz mumkin bo'ladi. Eslatib o'taman, YouTube ijtimoiy tarmog'iga intro qo'ymoqchi bo'lsangiz, faqatgina biz avtorski muzikalardan foydalana olasiz. O'zingizning shaxsiy ya'ni boshqa kishilarning muzikalaridan foydalana olmaysiz.
Çünkü avtobusga tushib qolishi mumkin bo'ladi va bunga orqa fon qo'yib chiqamiz va stil tanlaymiz, animatsiya tanlaymiz va fon tanlaymiz. Fonda orqasiga imij ham qo'yishimiz mumkin. İmijini olib tashlamiz, tashlashimiz ham mumkin yoki müzikanın ovozini pasaytirib, uzaytirib ham qo'yishimiz mumkin bo'ladi. Siz aziz obunachilarim, bu dastur orqali siz o'z kanalingiz uchun chiroyli, kreativ, effektiv intro yasab olishingiz mumkin bo'ladi va kelasi videolarimni tomosha qiling. Kelasi videolarimda bundan-da chiroyli, kreativ, effektiv introlar yasashni o'rgataman. Ya'ni boshqa dastur orqali siz ushbu dasturni to'liq o'rganib oling va keyingi videolarimni tomosha qilishda hech qachon charchamang deya Bekblogus kanal admini Bektemir Xursanov bugungi video roligini tamomlaydi. Videoyimiz sizga yoqqan bo'lsa bitta like, yoqmagan bo'lsa dislike bosib qo'yishingiz mumkin bo'ladi va kelasi videolarim chiqishini kutib qoling deya video roligimizni tamomlaymiz.